İslam dinini sizler için bilip koyuşsunuz, haklardım. Bilgenlerge tekrar bulsun. Bir işte maksadı vardı. Bunu makasidil İslam deydi. İslam'ın maksatları. Bir işte degenimizde bu iman, namaz, razı, zekat emez. Bu bizim ibadetimiz, bu bizim burçumuz Allah'ın aldı. Lekin İslam dinini bir işte âli maksadı var. Yani bir iş prinsipi var. Bir işte. Nimeden ibaret deyse, buna o şey, bir neçe yıllardan beri İslam ulamaları, faylasuflar, İslam faylasufları, o şey İmam Gazali'den beri şunu takitlep geldiler. Bir işte âli maksadının birincisi, insanların hayatını muhafaza kılış. İkincisi, insanların aklını muhafaza kılış. Üçüncüsü, insanların neslini muhafaza kılış. Törtüncüsü, insanların mal mülkünü muhafaza kılış. Beşincisi, insanların dinini muhafaza kılış. Mana şu bir işte maksat sarı intilamız biz Müslümanlar. Biz ne aldığımız gibi mana şu maksatını Allah koydu. İnsanların hayatını muhafaza kılasan, insanların aklını muhafaza kılasan, neslini muhafaza kılasan, mal mülkünü, dinini. Kandı kılı muhafaza kıladı. Hayatını muhafaza kılış bu hamamızga anık. Demek insanda hayatıya tasir kıladığın narsa var ki bunu aldığını alamız. Ve bunu alga sürgenlerge karşı çıkamız. O kanaka gaya, kim tomonidan bo'lsin, xoh o dindi nomidan gapirsin, xoh o'zini siyosiy qarashidan gapirsin, xoh boshqa narsasidan gapirsin, agar shu 5ta maqsaddan bittasiga qarshi bo'lsa, u islom maqsadiga qarshi. Kim odamlarni o'ldirishga chaqirayotgan bo'lsa, kim insonlarni aqlini ta'siriga ruxsat berayotgan bo'lsa, kim naslni buzishga ruxsat berayotgan bo'lsa yoki sharoit yaratayotgan bo'lsa, bu islom maqsadiga qarshi. Hammasini maqsadi mana shu musulmonlarda shu 5 maqsad ichiga jamlanish kerak. Bugun esa biz mana shuni ichida bitta narsa haqida gaplashmoqchimizki, bu insonda hayotiga ta'sir qiladi. İnsonda aqliga ta'sir qiladi. İnsonda nasliga, hatto insonda mana moliga kerak bo'lsa diniga ham, beshalasiga ham ta'sir qiladi desa mubolag'a bo'lmaydi. Bu nima bu? Bu giyohvandlik. Hammasiga ta'sir qiladi mana shu. Nega bu masalani bugun ko'taryapsiz, muhtaram domla? Axir bu yerda namozxonlar, Allohni taniganlar o'tiribdi deydigan bo'lsak, siz azizlar Allohga shukr, Allohni tanigan, Allohni bilgan, haromda harom deyuvchi, halolni halol deyuvchi musulmonsiz. Lekin atrofga bir qalaylik, yoshlarga nima bo'lyapti? Hozir o'sha giyohvandlikning yangi turlari chiqyapti. Dori tariqasida ichayotgan qancha, burniga sepadigani qancha bo'lib ketdi. Uni o'zimiz ko'chada gapirib yuribmiz. Ey qarang, hozir shunaqa bo'lib ketibdi, haligi burunni ochadiganda ichiga quyib olib ham sepib yurishibdi ekan. Bu narsaga befarq bo'lishligimiz mana shu maqsadga qarshi bo'lishimiz. U insonni hayotiga ham ta'sir qiladi. İnsonda aqliga ham ta'sir qiladi, nasab, nasliga ham ta'sir qiladi, puliga ham, moliga ham, dini, diyonatiga ham. Shuning uchun bu masala eng muhim masalalardan hisoblanadi azizlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Estaizu billah ya'muruhum bil ma'ruf va yanhahum 'anil munkar va yuhillu lahum at-tayyibati va yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith." Sadaqallahu al-azim. Alloh aytayapti sura A'rofda. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni yaxshilikka buyuradi. Payg'ambarning vazifasi yaxshilikka buyuradi, yomonlikdan qaytaradi, pok narsalarni halol qilib, nopok narsalarni ularga harom qiladi, ya'ni yetkazadi. Halol nima, harom nima yetkazadi? Dinimizda Alloh taolo o'sha bizga halol qilgan pokiza narsalarni berib qo'ydi. Halol, pok narsalarni iste'mol qilishligimiz kerak. Lekin bugungi kunda o'zicha shundan aytaylik fatvo chiqarib, buning to'g'risida Qur'onda gap yo'q. Qani Qur'onda shu to'g'risida gap bormi, hadis bormi deyuvchilar ham chiqyapti ekan. O'sha ba'zi bir giyohvandlik moddalarini aytaylik nashaga o'xshash yoki kunoriga o'xshash, bu giyohda bu, nima bo'pti deganlari ham bo'lyapti. Ming afsus. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sahobalardan rivoyat qilinadi, imom Abu Dovudda keladi. Naha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kulli muskirin ve muftirin.
Ummu Salama radıyallahu anha onamız rivayet kıladı bunu. Yani Resulümüz aleyhissalatu vesselam her kandı maskılıcı ve bedenini boşaştırıcı nerselerden kaytardılar, istimaldan kaytardılar, nahi kıldılar. Her kandı maskılıcı ve bedenini boşaştırıcı. Maskılmasından şunçaki içken de bedenini boşaştırıp rahatlanadık onu yem, haram kılındı. Şu madde arkalı. Hazır ayıp ötkenimdik, hazır yaşlarımızı ayıtıyla maşlaka bir mahsus doğrular. O'zi aslida bu doğrular psixotrop doğrular. O'sha ruhiy xastalar uchun chiqqan. Ularga yordam qilinishlik uchun o'ylab chiqarilgan. O'sha tramadol deydi, lirika deydi va hokazolar. Endi o'shini ichib, shundan mast bo'lib, shundan kayf qilib yurgan bolalar ko'payib ketdi. Uni men mana shu mavzuda gapirishlikdan oldin ancha ma'lumot qidirib ko'rdim. Juda qo'rqinchli ekan. O'sha mana shu aynan shu dorilarni ichgan yigitlarda oxiri shu darajada vasvas, ya'ni gallyutsinatsiya bo'lar ekanki, oxiri yo o'zini yo birovni o'ldirishgacha borar ekan. Shunaqa darajada yomon insoniylikdan chiqarib yuborar ekan. Lekin afsuski, mana shu narsani bugun iste'mol qilayotganlar bor. Ming afsus, shu o'zimiz ichimizda, atrofimizda. Endi biz uni ko'rib turib ko'rmaganga olishligimiz ham o'zi aslida gunoh azizlar. Buni biz mana gapiryapmiz, sizlar ham buni gapirib, birgalashib harakat qilishimiz kerak, chunki bu yurt bizniki, avlod hammamizniki. Qaysi yurtda amri ma'ruf nahyi munkar yo'qolib qolsa, o'sha hammamiz gunohkor bo'lamiz. Amri ma'ruf degani odamlarni yaxshilikka, ezgulikka, savobga chaqirish, nahyi munkar gunohdan qaytarish. Bu hammamiz burchimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadislerde kulli muskirin hamrun ve kulli muskirin haramun degen ekerler. İbn Umar, Hazreti Umar'ın oğulları tamamından rivayet kılınır. Yani her bir mast kılıcı hamırdır ve mast kılıcı her kandı hamır bu haramdır. Kur'an'da hamır deyip kegen de hamır degeni o şey mast kılıcı narsa ozu aslıdır. Şunu ayet ettiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kandı mast kılıcı narsa hamır deyip bana şu hamır haram. O qanaqa ko'rinishda bo'lsin. Uni nomi boshqacha bo'lsin, ha, uni iste'moli boshqacha bo'lsin, lekin baribir harom. U insonning aqlini ham oladi, insonning insoniyligidan chiqarib yuboradi. Eng qizig'ini aytsam, mas bo'lib, xohlang giyohvandlikdan mas bo'ladimi yoki boshqa aroqdan mas bo'ladimi? Xotinini taloq qilib olib bizga kelib shuni o'rtaga qo'yapti. Uyalmasdan aytadiki, "A domla, men mast edim-da. Nima qilaylik? Mukofot beraylikmi? Nima deyishimiz kerak? Ey, yaxshi ham mas ekansiz, deyishimiz kerak. Men hayronman, aytaman, bo'pti, mast bo'lgan bo'lsangiz taloq tushadi. Mastniki ham, men mast edim-u. Endi siz mast ekansiz deb turib, sizga ruxsat bersak, mast bo'lmagan odamniki o'tadi desek, mantiqsizlik emasmi? Unda sizga mukofot bergan bo'lib qoladi deyman. Qayerdan topyapti bu gapni? Hech qayerda bunaqa gap yo'q. Masti ham tushadi taloq. Maslik rostlik deydi o'zi xalqimizda. Shu aslida shu paytda ko'p rost gapirib yuboradi. Juda o'tib ketgandan keyin aqldan ketadi. Ana o'shuning uchun bugunlik kunda biz yoshlarimizni, ayniqsa bolalarimizni kelajagini o'ylaganimizda shuni juda ham ehtiyotini qilib ularni mana shunday holatlarga tushib qolishlikdan saqlashimiz kerak. Har qanday kayf qiluvchi, har qanday mas qiluvchi narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Eng yomoni o'zini o'zi joniga qasd qilyapti-da, u oxir o'lim bilan tugayapti. Qancha odamlar shu yosh bolalari, aytaylik, ota-ona bexabar o'sha giyohvandlikka o'tirib olgan, oxiri uni miqdorini oshirib yuborishligi natijasida o'layotgani bor. O'zingizlar guvohsizlar buni juda ko'pchilik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, La'nul mu'mini ka qatlihi va man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya uzziba bihi yawm al-qiyama. Mu'minlar haqida gapirib payg'ambarimiz alayhisolam, mu'minni la'natlash uni o'ldirishga o'xshaydi deb gap boshladilar. Bir mu'minni la'natlashingiz uni o'ldirishga o'xshaydi deb orqasidan aytdilarki, dunyoda kim o'zini biror narsa bilan o'ldirsa,
Kıyamette oşu narsa bilen azaplanadı. Özünü öldürüş degende biz fakat özünü canıge kas kılış, aytaylık bura suicid kılışlık da özünü düşünmesligimiz gerekti. Bana şu giyahmatlık bilenim özünü öldürü yaptı. Uyam özünü öldürgenge kiredi. Kıyamette bana şu halette azaplanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytayaptılar. Kelecek avladımızın kelgüsü de takvadar buluşluğu için ne fakat ki ne onanı, belki otaniyem azukası cüde muhum. O giyahmatlı güyağda tursun haram narsa yiyemezsin. Haramge barmasın. O zürriyatıge tasır kıladı, avladıge tasır kıladı. Avladıdan alimler çıkışlığı için onlar takvada turuşluğu gerek. İmam Bukhari'de esleyelik. İmam Bukhari Hazretlerini otalar alemden ötkenlere de özüden kançadır katta miktarda mablağ kaldırdı. Ayollarga aytdi ki men vasiyat qilaman shu put qoldirgan davlatimni faqat bolalarimni ilm yo'liga sarflang dedi. Va yana orqasidan aytib qo'ydi ki meni qoldirgan dirhamlarim, pullarim ichida bir dirhamida ham shubha yo'q dedi. Qarang. Shuning uchun Imom Buxoriy chiqdi-da. Biz bolamizni Imom Buxoriydek qilmoqchi bo'lsak, bolamizni kelgusida İmam-ı Tirmiziy'deyi kılmakçı bulsak ya ki İbn Sina, Khwarizmiy'deyi hazır geçe adamları tülede dostan kılmakçı bulsak azıgımızga itibar vereylik. Takvayımızga itibar vereylik. Ana oşunda zürriyatımızı doğru yolga sola alamız. Bunun için hazır etkenimizdik bana bu mas kılıcı narsalardan en birinci otalar özünü ihtiyat kılışlığı gerek. Halbuki ona fakat yine boshqalarga hatto o'ziga ham ta'sir qiladi. Wala taqtul anfusakum deydi Alloh taolo Qur'onda o'zingizlarni o'ldirmanglar deydi. O'zini joniga qasd qilishlik bo'ladi. Endi zahar ichib o'zini jonini qatl qilgan odam jahannamda zahar bilan yana jazolanadi deganlaridek bu qiyomatgacha mana shu qiyomatda shu azob bilan azoblanib bo'ladi-da endi. Alloh o'zi kechirsin. Kecha bitta yigitimiz ham savol berib qoldi. Hozir bizda chilim ham ko'payib qoldi domlar. Chilimga munosabat. Tuppa tuzi odamlar ham hatto namozxonlar ham chilim chekib o'tiribdi. Chilimni butun dunyo islom ulamolari kengashida harom deb e'lon qilgan. Bir paytlar kimdir Arabistonlarga borgan bo'lsa, ko'rgan bo'lsa, bir joylarda bu fatvo emas. Palon joyda ko'rdim, chekishayotgan ekan, palon joyda bu fatvo emas-da. Lekin aslida uning zarari nihoyatda ko'pligidan va shuni orqasidan shuni sekin boshqa narsaga kirib ketish xavfi borligidan unga yaqinlashmaslik kerak deydi ulamolar. Hozirgi eng oxirgi ulamolar mana shu fatvoni beryapti. Endi avvalgiga o'xshab aytaylik, o'sha narkotikni giyohvand moddalarni qayerdir tayyorlab boshqa qilmayapti-da, hozir oddiygina dori qilib sotib qo'yayotgan bo'lsa, demak uni qayerdadir sotyapti. Esdan chiqarmaslik kerakki, mana shuni orqasidan pul topayotgan odam harom topyapti. Bola chaqasiga harom yegizyapti. Shuni orqasidan kim bitta gunoh qilayotgan bo'lsa, shundan o'sha dorini olib, kimidir o'ldirsa, uni o'ldirganiga ham o'sha sherik. O'zi joniga qasd qilsa ham sherik. Shuni orqasidan oila buzilsa ham haligi sotgan odam shunga sherik. Shuni orqasidan bolasi nogiron tug'ilar ekan, o'sha sotgan odam ham shunga sherik. Nahot butun umrlik o'ziga la'nat olib, shundan tirikchilik qiladim. O'ylanish kerak uni. Hattoki biz buni ko'rsak, buni oldini olishimiz kerak azizlar. Ulamolar aytadilarki, mana shu giyohvandlikka qarshi kurashish hamma tomonidan birdan olib borilish kerak. Rasulimiz alayhi salom aytadilar, Imom Muslimda keladi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisanihi. Kim bir munkar ishni ko'rsa, gunoh ishini, shunaqa munkar ishini ko'rsa qo'li bilan qaytarsin. Fa illam yastati, agar qo'li bilan qaytarishni ilojisi yo'q bo'lsa fa bilisaniki, unda tili bilan qaytarsin. Bu nima degani? Agar shu birortasi shunaqa ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, uni qo'li bilan qaytaradigan maxsus xizmatlar, ichki ishlar bo'lsin, huquqni himoya qiluvchilar, ya'ni ularni ushlaydi, ularga chora ko'radi. Biz bunaqa qila olmaymiz. Biz tilimiz bilan qaytaramiz. Uni yaxshilikka chaqiramiz. Bo'lmasa, o'shini kerak joyga aytishligimiz bu sotqinlik yoki josuslik emas azizlar. Ko'ryapsiz, bitta odam shundan bola chaqamizni zaharlayapti. Bugun sizni bolangiz bunaqa qilmayotgan bo'lsa, bolangizning yonida yurgan o'rtog'i shu ishni qilyapti, uni tortadi.
o giyohvandlarda shunaqa ta'siri kuchli bo'ladiki, o'sha eng badavlat boy odamni bolalarini ichiga tortadi. Chunki mablag' kerak buning uchun. Asta-asta kirib qolganini hech kim bilmay qoladi. Nima uchun biz o'shuning uchun aytamizki, ha, mana bolam unaqa emas, boygani bilan nima ishim bor deyishimiz kerak emas. Demak, o'sha narsa ertaga mani bolamga ham ta'sir qilishi mumkin. Mani farzandim ham shu orqasidan bo'lishi mumkin. Uni do'sti kim, o'rtog'i kim, u nima qilyapti, buni surishtirishlik bilan birga mana shunaqa narsani oldini olishimiz kerak azizlar. Kerak bo'lsa aytish kerak. Ichki ishlarga borib bo'lsa ham, mahallaga chiqib bo'lsa ham, kimga bo'lsa ham o'sha mutasaddilarga falon joyda shu shunaqa dori sotyapti falonchi yoki falon bir dorixona, shuni biz guvohi bo'lyapmiz, yoshlar kirib bir qarab qo'yinglar, bir nazorat qilib qo'yinglar deb qo'ying. Mayli ismingizni aytmang, boshqa qilmang, lekin shu harakatingiz dinni yo'lidagi harakat hisoblanadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Astaezu billah va ta'awanu alal birri va taqva va la ta'awanu alal ismi val udvan vattaqulloh innalloha shadidul iqob." Mana Alloh taolo Qur'onda aytib, yaxshilik bir yo'lida, ezgulik yo'lida va taqvo yo'lida hamkorlik qiling deyapti musulmonlar bir-biringiz bilan. Ezgulik yo'lida, yaxshilik yo'lida bir-biringiz bilan hamkorlik qiling. Gunoh yo'lida va dushmanlik yo'lida hamkorlik qilmang. Gunoh ishlarga hamkorlik qilmaymiz. Dushmanlik ishiga hamkorlik qilmaymiz. Allohdan qo'rqing, vattaqulloh deyapti Alloh taolo. Allohdan qo'rqing, albatta Allohning azobi qattiq zotdir. Alloh azobi qattiq zotdir. Gunohlarimizga kerakli azobni berguvchi zot azizlar. Albatta Alloh arhamar rohimin deymiz. Alloh taolo rahimli, kechirguvchi zot. Lekin shuning bilan birga adolatli azobi bor. Ana bu narsadan qo'rqganimizdan, demak har birimiz mana shu farzandlarimizga juda e'tibor berishimiz kerak. Ahyo ulumiddin kitobida aytadiki, yoshlarni to'g'ri tarbiyalash ularni yomon do'stlardan saqlash bilan bo'ladi debdilar. Qarang, yoshlarni to'g'ri tarbiyalash ularni yomon do'stlardan saqlashlik bilan bo'ladi. Mana bolam bunaqa bo'lmaydi deb ishonch bilan turmaslik kerak. Avvalo Allohdan panoh so'rash kerak. Bolam shunaqa bo'lmasin deb. Bir xilgilar aytadiki, menim bolam bunaqa bo'lmaydi deb. Bir kuni bitta odam menga kelib aytib qoldi. Juda ham katta ishda ishlagan ekan, amaldor, aytibdi, qo'limda minglab odamlar ishlagan domla deydi. Men o'sha ishxonaga kirib kelganimda hamma dedi, tirqirab qochar edi. Shunaqa siyosatli odam edim, lekin o'g'lim giyohvand bo'lib qoldi. Ammo o'g'lim ham oilamda ham shunaqa qattiq qo'l edim. Nega bunaqa bo'ldi? Qayerda xato qildim deyapti. Haqiqatda uyiga kirsam ham deydi, bolam deydi qo'rqib ketar edi deydi. Hammaga siyosatim bilan turar edim, qattiq ushar edim, tergar edim. Bolamni qayerda yuribsan, nima qil, nima uchun bunaqa bo'ldi? Qayerda xato qildim? Men aytdim, taqsirdir, eng katta xatoingiz o'sha. Nima? Qayer o'shingiz? Faqat o'zingizdan qo'rqqanda Allohdan emas. Bolamizni birinchi navbatda Allohdan qo'rqitadigan qilaylik. Faqat otadan qo'rqsa, otani ko'zi tushmaydigan joyda nimani bo'lsa qilaver deganida. Allohdan qo'rqitish kerak, taqvosini ziyoda qilish kerak. Shunda aytadi, otamning ko'zi tushmasa ham Allohning menga nazari tushib turadi. Otam bilmagan narsani Alloh biladi degan narsa turish kerak. Eng birinchi taqvo tursin, Allohni tanitsin va qo'rqib turaylik, Allohdan so'rab turaylik, Robbim bolamni to'g'ri yo'lda qilgin deb. Uni do'stlaridan xushyor bo'laylik. Sa'di Sheyrozi o'zini Gulistonida yozadiki, Nuh alayhisalomning o'g'li yomonlarga qo'shilib payg'ambarlikdan mosuvo bo'ldi. Nuh alayhisalomda hamma bolasi payg'ambar bo'lgan avlod. Lekin o'sha bitta Yom degan o'g'li bo'lgan, Yom ismli o'g'li, sizlarga ma'lumki, o'g'li nima bo'ldi? Haligi cho'kkan odamlar bilan birga cho'kib ketdi. Payg'ambarning o'g'li-ya. "Hey bolam, chiq kemaga" deb turibdi. "Bolam, chiq kemaga." Suv toshib desa, dada siz noto'g'ri qilyapsiz, toqqa chiqib olamiz desa bo'lmaydi degan odamlarni qatoriga turib oldi. Yig'ladi, siqtadi. Oxiri Alloh taolo aytdi, buni chaqirma dedi. Buni hidoyat yo'q bunga. Shuning uchun payg'ambarning bolasiki yomonlarga qo'shilib yomon bo'lib ketarkan, mana bolam hech narsa bo'lmaydi demaylik azizlar, Alloh saqlasin. Har doim qo'rqib turishimiz kerak. Har doim Allohga duo qilib turishimiz kerak. Har doim
bolamizga berayotgan luqmamizga e'tibor qilib turishimiz kerak. Ana o'shunda biz to'g'ri yo'ldan ketgan bo'lamiz.